Mana qarang, senga mana bu kamerani berdi. Sen kompyuterga olib kir. Men hozir chalg'itaman uni, tushundingmi? Bo'ldi, брат, давай. Давай, yugur, bor. Chalg'iting. Man kitob kerakmi senga? Men bilaman qayerdaligini. Bu yoqqa kel, ha? Gambit. Gambit aka. Ay, Doki! Beraman senga kitobni. Do'stim, qo'rqyapman. Hop, kel, kel, kel. Давай, Maqsud, tezlash. Gambit aka. Bu kitobni kim qo'ydi? Voy, bular o'zi kim qo'li qo'shdim. Omon aka, tezroq keling. Kir, kir, kir ichkariga. Ha, mana klon, ha? Kitob ichkarida yaxshilab qidiring. Rostdan kitob ichkarida. Gambit etdi, Gambit etdi, emas. Ichkariga kirib ketdi. Lekin do'stlar, otam deb detskiga o'xshagan gapirayotgan chiqdi. Kitob yo'q ekan. Aldoqchi do'sti mana.